Petrus yazgan birinchi xat. Birinchi bob. İsa Mesih'nin elçisi bo'lgan menki Petrus'tin Pontus, Galatiya, Kapadokiya, Asiya ve Bitiniya o'ltirdi yashavatgan hamda bu dunyoga musofir bo'lgan Xudoning tanlagan bandalariga salom. Xudo otimiz o'zining oldin o'rinlashtirishi bo'yicha sizlarni tanladi. Muqaddas ruh sizlarni pok qildi. Buningdan maqsad sizlarning İsa Mesihga itoat qilib, uning qurbonlik qini bilan gunohlaringlardan yuyilishinglar uchundir. Xudo sizlarga hassilab mehr shafqat va omonlik ato qilg'ay. Rabbimiz İsa Mesihning otisi bo'lgan Xudoga madhiylar o'qilg'ay. U bizga cheksiz rahimdillik ko'rsatib, İsa Mesihning o'limdan tirilishi orqali bizni yangidan tug'ildirib, o'chmas bir umidga ega qildi. Uning farzandlari bo'lgan bizlar uchun erishda tugumas, chirimas, so'lmas miros saqlanmoqda. Xudo oldin tayyorlab qo'ygan bu uzil-kesil qutqizishni oxir zamonda oshkor qilgucha o'zining qudrati bilan sizlarni e'tiqodinglar orqali qo'g'daydi. Shuning uchun hozir sizlarning har xil sinoqlar tufaylidan vaqtliq azob oqibat totib hasrat chekishinglarga to'g'ri kelsimu shod xuramliqqa cho'minglar. Bundoq azob oqibat chekishinglarning sababi e'tiqodinglarning soplig'ini isbotlashdir. Haqiqiy sop e'tiqod bo'lsa oltindinmi qimmatlikdir. Gerçi oltunning soplig'ini o't tavlash orqali isbotg'ili bo'lsa-mu, u biz uchun baribir mangulik bo'lolmaydi. E'tiqodinglar sop bo'lsa, İsa Mesih qaytib kelgan chog'da bu e'tiqod sizlarga matiya, shon sharaf va hurmat elib keladi. Sizlar burun İsa Mesihni ko'rib boqmagan bo'lsanglarmi, uni söýüp keldinglar. Hozir uni ko'migan taqdirdimi, uningga yanila ishinisizlar. Shunga qalbinglar til bilan ifodalab bergili bo'lmaydigan cheksiz shod xuramliqqa cho'mdi. Chunki sizlar hozir e'tiqodinglarning nishoni bo'lgan qutqizilishdan bahramon bo'lyapsizlar. Bu qutqizilish to'g'risida ilgariki payg'ambarlar tafsili izlangan, uni tushunishga tirishgan hamda sizlarga ato qilingan bu mehr shafqat to'g'risida oldin aytgan edi. İsa Mesihning ruhi ularning qalbida bo'lib, bu ruh ularga Xudo avatmoqchi bo'lgan qutqizg'uchi chekadigan azob oqibatlar va uning bu azob oqibatlarni chekkandan keyin erishadigan shon sharifi to'g'risida oldin ola ma'lumot bergan. Ular bu ishlarni qachon va qandoq yuz berdiganligi ustida izlangan. Xudo bu payg'ambarlarga ularning bu ishlarni oldin aytishining o'zlari uchun emas, balki sizlar uchun ekanligini bildirdi. Bugungi kunda xushxabarni yetkazuvchilar arishdan avatilgan muqaddas ruhning kuchi bilan bu ishlarni sizlarga yetkazdi. Hatto farishtalarmu bu ishlarning amalga oshirilganligini ko'rishga talpinadi. Shunga aql hoshinglarni yig'ib, o'zinglarni sagak tutinglar. Umidinglarni İsa Mesih qaytib kelgan kunida sizlarga elib keladigan baxt saodatga butunlay bog'langlar. Xudoning itoatman farzandlaridan bo'linglar. İsa Mesihni tonimgan chog'laringlardek bo'lmug'ur havaslarga berilmanglar. Aksicha hamma ishlaringlarda pok bo'linglar. Chunki sizlarni chaqirgan Xudo pokdir. Xudo muqaddas yozmalarda pok bo'linglar. Chunki men
paxturman, degan. Sizlar kishilarning ish harakatiga qarab, odillik bilan so'roq qildigan Xudoni ota degan ekansizlar. Undaqda bu dunyoda musofir bo'lib yashayotgan vaqtinglarni Xudoni cho'nqur hurmatlash bilan o'tkazinglar. Chunki sizlarga ma'lumki, sizlar ajdodlaringlardan qolgan ahamiyatsiz turmush yo'lining qullig'idan ozod bo'ldinglar. Bu qimmatini hamon yo'qotadigan oltin yoki kumushdek narsalar bilan emas, balki Xudo avatgan kam kutsiz qo'zining, ya'ni Ayso Masihning qimmatli qinining badliga keldi. Ayso Masih dunyo yoritilishidan ilgirila Xudo tarafidan insonlarning qutqizuvchisi bo'lish uchun tanlangan. U mushu oxirgi vaqtlarda sizlar uchun bu dunyoga avatilib, oshkora qilindi. Sizlar Ayso Masih orqali Xudoga itoat qilyapsizlar. Xudo Ayso Masihni o'limdan tirildirib, uningga shon sharaf berdi. Shuning uchun sizlarning itoatinglar ve ümidinla Xudoga bağlangan. Sizlar haqiqatga itoat qilganliginglardan qalbinglar pok qilinib, itoatchilarni so'yadigan samimiy mehr muhabbatga ega bo'ldinglar. Shunga bir-biringlarni chin qalbinglardan qizg'in so'yinglar. Chunki sizlar yangi boshdan tug'ildinglar. Bu yangi hayot hamon o'lib ketadigan insonlar orqali emas, balki Xudoning so'zi, ya'ni Xudoning hayoti kuchga ega va mangu mavjud so'zi orqali bo'ldi. Xuddi muqaddas yozmada yozilganidek, butkul inson gul giyohga o'xshaydi. Ularning shon sharifi qozon bo'ladigan chechakka o'xshaydi. Giyohlar qurib, güllər soluşub ölüdü. Biroq Rabbimizning so'zi məngü mavjud boludu. Biz sizlarga yetkizgan xush xabar dal Rabbimizning so'zidir. 2. bob. Shuning uchun barliq yomonlik, hiylagarlik, soxtipazlik, hasadxo'rlik va tuhmatxo'rliklarni taşlanlar. Sizlar Rabbimizning mehr shafqatidan bahramon bo'lgan ekansizlar. Xuddi yangi tug'ilgan bovoq onaning sutiga tashna bo'lgandek, sizlarmi Xudoning sop so'ziga tashna bo'linglar. Buning bilan sizlar uzil-kesil qutqizilguncha e'tiqodda o'sib yetalaysizlar. Ayso Masih Xudoning samoqchi bo'lgan ibodatxonasining tirik ul teshidir. Kishilar uni rad qilgan bo'lsa-mu, lekin Xudo uni tanladi va qadrladi. Shunga sizlar Ayso Masihga yaqinlashinglar. Shunda qilsanglar, sizlarmi Xudoning ibodatxonasining selinishiga ishlatiladigan tirik toshlardan bo'lisizlar. Sizlar Xudoga atalgan ruhaniylar bo'lib, Ayso Masih orqali Xudoga xizmat qilish va matiya o'qish qatorliq Xudoni xursand qiladigan qurbonliklarni beralaysizlar. Muqaddas yozmalarda mundaq deyilgan: Qaranglar, tanlangan bir qimmatlik ul teshini Siyonga qo'ydim. Uningga itoat qilganlar hargiz noumidda qolmaydi. Sizlar Ayso Masihdan iborat bu ul teshiga itoat qilganliginglar uchun bu ul teshi sizlarga nisbatan qimmatlidir. Lekin uningga itoat qilmaydiganlarga nisbatan bu ul teshi dal muqaddas yozmalarda deyilganidek, tomchilar tashlayotgan bu tosh qurilishning markaziy ul teshi bo'lib qoldi. Bu tosh kishilar putlashadigan tosh bo'ldi, odamni yiqitadigan tosh bo'ldi. Ular Xudoning Ayso Masih to'g'risidagi xush xabarini rad qilganligi uchun bu toshga putlashidi. Ularning bundoq bo'lishi
oldin belgilengen. Lekin sizlar bo'lsanglar, Xudoning tanlganlari, uning podshohligining ruhoniylari, Xudoga atalgan xalq, shundaqla Xudoga mansub bo'lganlar sizlar. Sizlarni qorong'ulikdan o'zining parlaq yorug'ligiga chaqirgan Xudo, o'zining ulug'ligini boshqalarga yetkazishinglar uchun sizlarni tanladi. Burun sizlar Xudoning xalqi emas edinglar, lekin endi Xudoning xalqisizlar. Burun sizlar Xudoning rahim shafqatiga erishmagan edinglar, lekin endi erishdinglar. Qadrli qarindoshlarim, sizlar bu dunyoga faqat musofir va mehmonsizlar. Shunga sizlardan o'tinib so'raymanki, o'zinglarni sizlar bilan qarshilashadigan yomon havaslardan tutib elinglar. Ayso Masihga e'tiqod qilmaydiganlar oldida esil fazilat bilan yashanglar. Boshunda qilganda, garchi ular sizlarni yomon odam deb tuhmat qilsa-mu, lekin sizlarning yaxshi amaliyatinglarni ko'rib, Rabbimiz Ayso qaytib kelgan kuni Xudoni ulug'laydi. Rabbimizni hurmatlash uchun insonlar orasidagi huquqdorlarga, ya'ni eng yuqori mansabdagi podshoh va uning qo'l ostidagi valilarga bo'ysuninglar. Bu huquqdorlar yomon ish qiluvchilarni jazoga tortish, yaxshi ish qiluvchilarni hurmatga sazovor qilish uchun tayinlangan. Xudoning irodasi shuki, sizlarning ustinglardan shikoyat qiladigan nodon odamlarning zuvonini yaxshi amaliyatinglar orqali tuvoqlashtir. Sizlar erkin odam bo'lib, hech kim sizlarning undoq yoki bundoq qilish qilmasliginglarni ma'ni qila olmaydi. Lekin bu erkinlikni yomon ishlarni qilishning bahonasi qilib olmay, Xudoning sodiq xizmatkorlari bo'lib yashanglar. Barliq insonlarni hurmatlanglar. E'tiqodchi qarindoshlaringlarga mehr-muhabbat ko'rstinglar. Xudodan qo'rqinglar. Podshohni hurmatlanglar. Ey qullar, xo'jayininglarni hurmatlab, ularga bo'ysuninglar. Sizlar yaxshi va xushfe'l xo'jayinlarga emas, balki qattiq qo'l xo'jayinlarga bo'ysuninglar. Agar oranglardan biri nohaq azob oqibat cheksa hamda bu azob oqibatga sabr toqat qilish Xudoning irodasi ekanligini bilib, uningga sabr toqat qilsa, u Xudoni xursand qiladi. Agar xatolik o'tkazib, tegishlik jazoga tortilganda, uningga bardoshlik bersa, buning maqtinadigan hech şey yo'q. Lekin yaxshi ishlarni qilib, azob oqibat cheksa hamda uningga bardoshlik bersa, u Xudoni xursand qiladi. Chunki sizlar mana shundoq azob oqibatga chaqirildinglar. Ayso Masihmu sizlar uchun azob oqibat chekib, sizlarni o'zining izidan mangsun deb sizlarga ulgu qoldirdi. Muqaddas yozmalarda yozilganidek, u gunoh qilmagan, og'zidan biror eg'izmi hili mikrlik so'z chiqmagan. Ayso Masih haqoratga uchirganda til qayturmaydi. Azob oqibat chekkanda hech kimga tahdid solmaydi. Aksicha o'zini odil hukm qiladigan Xudoga topshiradi. U bizning gunohning ilkida yashamasligimiz, balki haqqoniylik yo'lida mengishimiz uchun gunohlarimizni o'z zimmasiga elib, krestga mixlanib qurbon bo'ldi. Sizlar uning yorilari bilan shifo topdinglar. Chunki burun sizlar yo'ldan ozg'an qo'ylarga o'xshatdinglar. Lekin hozir o'zinglarni qo'g'daydigan qo'ychining, ya'ni Ayso Masihning yeniga qaytib keldinglar. 4-bob. Ayso Masih jismoniy jihatda azob oqibat chekkan ekan, sizlarmu shundoq iroda bilan o'zinglarni
qurollandırınlar. Chunki Xudo yo'lida jismoniy jihatda azob uqubat chekkan kishi gunoh qilishni to'xtatishga bel bog'lagan bo'ladi. Buning bilan keyingi hayotinglarni yomon havaslarga berish bilan emas, balki Xudoning irodasiga muvofiq o'tkazisizlar. Burun sizlar Xudoga e'tiqod qilmaydiganlar yaxshi ko'radigan ishlarni qilib, ko'p vaqtinglarni o'tkazayotdinglar. Sizlar buzuqchilik, shahvoniylik, haroqkashlik, aysh ishrat, och ko'zlarcha yeb ichish va yirkinchlik, butparastlik ichida yashab kelgan edinglar. Xudoga e'tiqod qilmaydigan odamlar hozir sizlarning o'zlariga o'xshash shahvoniy turmushga berilganliginglarga ajablanib, sizlarni haqoratlamoqda. Lekin ular bu qilmishlari uchun so'roq qilishga tayyor turgan Xudoga hisob berdi. Kelgusida Xudo butkul insonni, mayli tiriklar yoki o'lganlar bo'lsin, so'roq qiladi. Shu sababdan Xudoning xushxabari o'lganlarga ular o'lmasdan burun yetkazilgan edi. Natijada xushxabarni qabul qilganlar garchi jismoniy jihatda boshqa insonlarga o'xshash Xudoning hukmi bilan o'lgan bo'lsa-mu, lekin ularning ruhi Xudo ato qiladigan mangulik hayot bilan yashaydi. Dunyoning oxirlashadigan kuni yaqinlashmoqda. Shunga sizlar ig'ir besiqlik va sagaklik bilan duo qilinglar. Hammadan muhimi bir-biringlarga samimiy mehr-muhabbat ko'rsatinglar. Chunki mehr-muhabbat nurg'un gunohlarni kechirgizib yetadi. Bir-biringlardan norozi bo'lmay, mehmondo'st o'tinglar. Xudo tarafidan har biringlarga xilma-xil hadiya sifatida ato qilingan qobiliyatlarni yaxshi qo'llanib, bir-biringlarga xizmat qilinglar. Kimga Xudo to'g'risida ta'lim berish qobiliyati ato qilingan bo'lsa, u Xudoning so'zlarini so'zlasin. Kimga boshqalarga xizmat qilish qobiliyati ato qilingan bo'lsa, u Xudoning bergan kuch-qudrati bilan xizmat qilsin. Buning bilan hamma ishda Xudo Iso Masih orqali madhilindi. Barliq shon-sharaf va kuch-qudrat Xudoga abadil-abad mansub bo'lg'ay. Amin. Qadrli qarindoshlarim, sizlar qattiq sinoqlarga duch kelganinglarda ajoyib bir ishga yo'l qilib qoldim deb hayron bo'lmanglar. Aksicha, Iso Masihning azob oqibatiga o'rtoq bo'lganinglardan xushal bo'linglar. U shon-sharaf bilan qaytib kelganda, sizlarmu shod-xuromlikqa cho'misizlar. Iso Masihga e'tiqod qilganliginglar sababidan haqoratga uchrasanglar, naqadar baxtlisizlar. Chunki Xudoning ulug' ruhi sizlarning qalbinglardan o'rin olgan. Oranglardan birining azob oqibat chekishi hargizmi qotillik, o'g'rilik va yomonliklarni qilish yoki boshqalarning ishiga aralashish sababidan bo'lmasin. Lekin oranglardan biri Iso Masihga ergashguchi deb atalganligi sababidan azob oqibat cheksa, u buningdan nomus qilmasin. Aksicha, shu nom bilan atalganligi uchun Xudoni madhilisin. Chunki so'roq vaqti boshlandi. Bu so'roq oldi bilan Xudoning farzandlari, ya'ni e'tiqodchilarning e'tiqodini sinashdan boshlandi. Agar bu biz e'tiqodchilar uchun qiyin bo'lsa, u holda Xudoning so'ziga quloq solmaganlarning oqibati qandoq bo'lar? Dal muqaddas yozmalarda yozilganidek, agar odil odamlarning qutqizilishi tas bo'lsa, Xudo yo'lda mamg'anlar va boshqa gunohkorlarning oqibati qandoq bo'lar? Shuning uchun Xudoning irodasi bilan azob oqibat chekkanlar jinini ishonchlik yaratquchiga omonat qo'yib, yaxshi ishlarni qilishni davomlashtirsin.
5. Bob. Hozir men oranglardagi e'tiqodchilar jamoatchiligining yetakchilariga bir eg'iz so'z qilmoqchiman. Chunki men sizlarga o'xshash bir yetakchi hamda Iso Masihning Kirist chekkan azob uqubatlarining guvohchisi. U qaytib kelganda uning namoyon qiladigan shon sharifidan bahramon bo'lg'uchiman. Yetakchi sifatimda sizlar yetakchilardan shuni o'tinamanki, qo'ychi qo'ylarga yaxshi qarg'inga o'xshash sizlarmi Xudo sizlarga omonat qilgan e'tiqodchilar jamoatchiligining holidan xabar elinglar. Buni majburan emas, balki Xudoning irodasi bo'yicha rozimanlik bilan qilinglar. Pul tepish uchun emas, qizg'inlik bilan qilinglar. Sizlarga omonat qilingan bu e'tiqodchilar jamoatchiligining hukmroni bo'lib olmanglar. Aksicha bu jamoatchilikka ulgu bo'linglar. Shunda qilsanglar, bosh qo'ychi Iso Masih qaytib kelganda mangu chechaklab turadigan shon sharaf tojiga erishsizlar. Ey yigitlar, sizlarmi yetakchilarga bo'ysuninglar. Hammanglar bir-biringlarga kamtar bo'linglar. Chunki muqaddas yozmalarda yozilganidek, Xudo qarshidir takabburlarga, mehr shafqat qilar kamtarlarga. O'zinglarni Xudoning qudratli qo'li ostida töven tutinglar. Shunda qilsanglar, vaqti kelganda Xudo sizlarni ustun qiladi. Barliq g'am qayg'ularinglarni Xudoga topshiringlar. Chunki u sizlarga g'amxo'rlik qiladi. O'zinglarni ho'shyor va sagak tutinglar. Chunki dushmaninglar bo'lgan shayton xuddi ichiqab ketgan shirdek oranglardagi e'tiqodchilarni yurtmoqchi bo'lib qatirab yuridi. Sizlar mustahkam e'tiqodinglar bilan shaytonga taqobil turinglar. Chunki esinglarda bo'lsinki, dunyoning har qaysi joylaridagi qirindoshlarmi sizlarga o'xshash azob oqibat chekyotidi. Butkul mehr shafqatning manbasi bo'lgan Xudo sizlarni Iso Masih orqali o'zining mangulik shon sharifiga chaqirgan. Sizlar vaqtliq azob oqibat chekininglardan keyin Xudo sizlarni dast turg'izib, sizlarni chidomli qilib, e'tiqodinglarni mustahkam va tavranmas qiladi. Barliq kuch-qudrat Xudoga abadil abad mansub bo'lg'ay. Amin. Men Xudo yo'lki sodiq qarindishim Silosning yordami bilan bu qisqagina xatni yozdim. Ushbu xatni yozishimdagi maqsad sizlarni rag'batlantirish va Xudoning haqiqiy mehr shafqati haqida guvohlik berishdan iboratdir. Bu mehr shafqatda ching turinglar. Sizlar bilan billa Xudo tarafidan tanlangan Bobuldagi e'tiqodchilar jamoatchiligidan va Xudo yo'ldagi o'g'lim Markusdan sizlarga salom. Bir-biringlar bilan mehribonlarcha salomlashinglar. Sizlarga, ya'ni Iso Masihga mansub bo'lgan hammanglarga omonlik yor bo'lg'ay.